Mana uka, buni 4 metrlik, 4 metrlik qo'li. Buni chuvug'i, chuvuq uchi. Buni haligi boyto'sin. Boyto'sin bu. Mana undan keyin bu 4 metr, 5 metr, 6 metr shunaqa hali g'o'lasi chiqqani. Mo'g'ular undan keyingisi strapl qilsa ham bo'laveradi, boshqa narsa qilsa ham bo'laveradi. Bu hali kvadrat. Keyin buni 5 metrlik to'sin. Narigisi 4 metrlik. Hozir yana bundan ajratamiz, hali yana chiqadi. Yarmini oldiqda, yarmi turibdi. O'g'lolar ham iri o'g'lolar chiqdi.